Flash qavatdan boshqa yana bir hukm bor. Ilminat hukmi. Flashning ilminati 3 xil bo'ladi odatda. Birisi flashningki harakatli ilmintlari. Bir bilak harakatni davomlashtira oladigan ilmintlar. Bu xil ilmintlarningki qo'llanishchanlik doirasi mush flashning kartonlarining doirasida cheklandi. Masalan, torbet kartoni, torbet iloni, shunga o'xshash doira cheklandi. Herkes karton film ishlash sohasiga bosib kirmaydi yoki u yerda ishlatmaymiz. Endi unda bo'lsa, mush birinchi xil element to'g'risida bir tushuncha hosil qilib boqaylik. Flashning sizmasini tanlab, konopka taqsidan F8 konopkasini bosgandan keyin birinchi xil element nimada film partiyasi, shundaqmi? Film partiyasi deydi. Mushu film partiyasi biz degan obyaqi qisqa harakatli narsalarni demakchi. Jazmlashtirgandan keyin bu bir element qaylandi. Endi bu muqim bir element qaylandi. Bunun qo'llanish doirasi faqat torning iloni, yoki yumshoq detallardagi harakatlikmish. Sıfırlıq uçurlarını bir taraf qila oladigan o'rinlarda ishlatamiz. Davasa men mashina bir qancha yerda ishlatib, bir misolni ko'rib baqalama. Shardan birini oldim. Shardan birini ilib, yanıla o'xshash shardan birini sharsizish quroli, chambar sizish quroli orqali yana birini oldim. Ilib, ma'ni ekilib, ma'ni ustib qo'ydim. Bunda qo'ysam, shundoq bir narsa hosil bo'ladi. Elvetdim. Mavi siziqni elvetdim. Endi mavi bir bilek ay şekli oldu-ku. Ay şekli olganın yaqı konopka taqtisidan F8'ni bisib ilment qaylandırdım. Ilment qaylandırıp deb men mushini bir gulga aylandirmoqchi bo'ldim. Gulga aylandirmoqchi bo'lsam, o holda ma'ni tanlasam, markaz nuqtasini yo'tkigil bo'ldi. Ma o'ringa. Yo'tkigil olgandan keyin konopka taqtisining Ctrl T'ni bisib Mushningdan bulun gradus bo'yicha aylantirish degan yerdan 30 gradus deganni bisib ma'ni bosimi. Chiqdimi? Bir dona gul shakl chiqdi-ku. Bu-mu amaliyotda bir dona elementni ko'p xil aylantirib qo'yganimning natijasi. Endi men bu elementlarning hammasini bir tanlab, yana F8 knopkasini bisib umum gavdaga aylantirib olaman. Umum gavdaga aylantirib olganning yoqi bu elementning bir elementning ichida, ya'ni cho'ng tipdagi bir grup elementning ichida bir qancha dona element bor-ku. Ham bu elementning bir ortiqchiligi mush elementning ichidagi xohlagan birisining rangini o'zgartib qo'ysam, masalan, mobilakning ko'kka o'zgartib qo'yay. Ko'kka o'zgartib qo'ysam, hammasi biroqlama o'zgardi. O'zgardimi? Hammasi biroqlama o'zgardi. Bu ma ko'paytgan vaqtimizda. Biroq bizning bu yerda misollanmoqchi bo'lganimiz buning rangini o'zgartirish yoki buning shaklini o'zgartirish emas, mushning harakatlik ifodasini ko'rish. Ammo ma'ning ichiga xohlagan bir elementning ichiga kirib, mush elementni butun tanlab 15-qatga kelgan vaqtida bu element ichki qismda boshqa bir rangi o'zgarib ketsin dedim. Qizil rangiday o'zgarib ketsin dedim. Shundaqmi? O'zgarib ketsin dedim. Hozir qarsam ma'qul holatda ichga kirib, maya kelsam bu o'zgarish oldida. Ham buningga men shakl o'zgarish harakati beraman-ku meningga. Shakl o'zgarish harakati beraman. Shakl o'zgarish harakati bersam, ma'ning rangi o'zgarib, ma'qul qalayimqa harakat hosil qildi. Qalayimqa harakat hosil qilganning yoqi men buning qaytib chiqib, birla eng maydonning sirtida bir qatikda shundaqmi? Birlik qatikda bir tanli element. Bu elementning ichiga kirsammi, o'xshashlan birlik qatikda bir qancha dona element. Bu elementning xohlagan birisining ichiga kirsam, hamda 15 dona qatik bor ekan. Mushu harakat bor. Hammasi bor. Ctrl Enterni ursam, bu harakat mana mushundaq davomlashadi deganga. Hamda mushu elementni men karton film shaklida qilib tutib chiqarmayman. Televizorda ko'riladigan holatda tutib chiqarmayman desam, tutib chiqarmayman. Mening demoqchi bo'lgan mas'alam dal mana mushu. Masalaga keldim. Hujjat deganning ichidan chiqarman, nima deydi? Film. Ya'ni televiziya filmi chiqarman demoqchi. Televiziya filmi chiqarman, buningki shakli AVI shaklda bo'lsin, ekranning ustiga chiqarib ber. Nima deylar buni? Gul deylar, shundaqmi? Gul deb qo'yaylar, bo'pti. Gul deb ekranning ustiga chiqarib ber. Rang tiplarini mana shunda xohlagancha 32 xonalik belgilab olay. Ovoz yo'q holatda bo'lsin, shuni chiqarib bersang deb buyruq berdi. Chiqarib bersang degandan keyin bu chiqdi mavjud. Mening arxivim degandan chiqib qarsam, gul deb bir AVI chiqarib qo'yibdi-ku. Ham buni men qo'yg'ishda qo'yma deb baqay. Qo'yg'ishda qo'y. Ma'noda harakat bormi?
jim turyotidi. Biroq bu flashning ichidagi harakat bor, shundaqmi? Ma'ningda o harakat yo'q. Demak, bu elementni karton film sohasiga ishlatmaymiz. Biz karton film sohasiga ishlatmayman deb ashundaq nur chechiyotgan bir xil holatni, ya'ni ma xil holatni control internet mushta bir chiqirma desam, u chiqmadi, shundaqmi? Chiqmagandan keyin mening mag'lub bo'lganim bo'ladi deb bu. Uni men o'lchamli qilib mushkil shaklini chiqarmaganligim uchun mag'lub bo'lgan bo'laman. Masalan, kartonlardagi quyoshning o'tliq nur chechiyotgan holatni ishlaydigan ishlar bo'lib qolsa, u chiqmaydi ekanda, bunda ishlasak shundaqmi? Demak, bu xil elementni karton film sohasiga ishlatilmaydi. Undaqda bu xil elementni zot qanday yerda ishlatamiz? Bu xil elementlarni biz to'r bekat yoki shuning o'xshash o'rinlarga harakatlik e'lon yoki to'rda ko'radigan, ya'ni kompyuterning ichida ko'radigan sifirlik karton ishlagan vaqtimizda qilamiz. Biroq ma ko'p vositalik AVI MOV shakl chiqaradigan yoki shu xil ko'p vositalik televizorda qo'yadigan mandaq narsalar, olaytel bu narsalarda bu xil sifirlik fuqumba kartonlarningki yoki ma film parchasini biz ishlatmaymiz. Mush flashninki karton filmga mos kelmaydigan bir xil elementdi. Ma'lum narsalarni ambardan tozalab etdim. Tozalab men qayta bir misol ishlamoqchi. Endi buningki ishlatmaydigan yerini emas, ishlatadigan yerini ko'rib boqaylik. Ishlatadigan yerini ko'rib boqaylik. Menga birisi shart qo'ydi, bir kalaoke shaklidagi xat hosil qilib ber. Unda bo'lsa, mush bir katiflan bo'lish kerak-da bu. Unda bo'lsa, men shuni baqay. Tekst qurolini tanladim. Tanlab mayaga yozmoqchi bo'lgan xatninki o'rnini bekitdim, unda yozdim. Ximir IT.com. Hamma xatni tanlab xoslikdan bu xatninki shaklini, nusxasini yoki boshqa parametrlarni tangshayman. Tangshab qo'yib, mush xatni men yonadigan, ya'ni asta-asta yonadigan önümga kelmoqchi. Birlik atqit ishlaysa deganlik uchun buni men eklab F8 knopkasi bilan yanına o'xshash element qaylandirib oldim. Ondan keyin ichki qismi kirib 25-katikka cho'g'arliqda mushni harakatni yondirib qo'ymoqchiman. Ammo biroq buni oldin bu yerga katikni belgilab qo'ysam bo'lmaydi. Qaytib keldim. Nima uchun belgilab qo'ysam bo'lmaydi? Ba'zida Flash 8 da ishlagan narsalarimiz yoki mush Action 2 da ishlagan narsalarimiz bir xatolik yuz berdi. Ya'ni xat yoki o'zi tanımagan xat nusxasini boshqalarning kompyuteriga qochilsak ko'rsatmaydigan. Bu kamchilikni hal qilish uchun hozir biz ishlatayotgandan keyin Action 3 nusxasida yoki shu xil yuqori darajasida xat nusxasini singdirish deydigan bir xil iqtidor bor. Shuni qo'shib qo'ygan, biroq biz hozir har ehtimol qarshi oddiy misol olganlik uchun parchalatib turlik. Control B bilan yoki o'zgartirishning ichidagi parchalash buyrug'i bilan bir parchalayman. Yana qaytib kelib yana bir qitim parchalayman. 2 qitim parchalayman. Parchalsam bu flashning sızmasiga aylandi. Xat emas, flashning sızmasiga. Buni bir nusxa ko'chirib olaman. Ko'chirib olib turib 25-katikka bir halqliq katik quraman. Ustiga bir qavat qurib, qavatninki birinchi katigiga asldagi o'rniga chaplab berish deb üstümüst bir xat chaplayman. Hozir qizil xatning ustiga bir chapildim-ku. Ustiga bir qavat chapildim. Birinchi qavatni tanlab, buning ustiga yana bir qavat qo'shaman. Oraliqqa bir qavat qo'shdim-a. Qavat qo'shib, bu yerga tiktot bo'lgan shaklda ko'k ranglik yoki holg'a ranglik olaylik. Qizil ranglik olmayli. Ko'k ranglik ramka qo'shdim. Qo'shib, buni 25-katikka cho'g'arliqda halqliq katik qurib, shakl o'zgartirish qurolini tanlab turib, so'zib qo'ydim. So'zgandan keyin bu Ximir IT deganning oqisiga chiqdi-ku. Ondan keyin buningga shakl o'zgarish harakati berdim. Shakl o'zgarish harakatini berdim. Bergandan keyin control enterni bassam, bu menda mengyotidi. Shundaqmi? Xatning ustida mengyotidi. Davasa ma'ni 3 edim. Menga xat yansun deganda, qizildan xat ko'k holatga o'zgarib yenib bersin, asta-asta to'liqlansin degan. Unda bo'lsa, men qavatninki ikkinchisini tanlab, qavat 2 deganda, ma'vosin 10 knopkasini ustida chekib, maskalash degan buyruqni beraman. Maska ekan-ku ma'vo, maska buyruqi. Bergandan keyin endi control enterni besib, unimni ko'rib boqaman. Xat yeniyotganda, xat yeniyotadi. Ya'ni qizildan ko'kka qarab yeniyotadi degan. Endi men bu xil harakat unumini karton film qilib chiqarib o'tmayman, shundaqmi? Maydon qaytsam bu birlik katifdagi narsa. Bir donal katifda, bir dona katifdagi bir dona ilminat. Men buni hargiz filmninki ustiga chiqadigan xat qilmayman. Chunki men fuqima bu xil ilminat filmda ishlamaydi. Men buni to'r bekatda ishlasam bo'laverdi.
yoki kompyuterning ichida ko'rdigan har xil harakat unumlarida ishlatsan bo'laverdi. Control Enter